Boy yalinib yuraveradi Sulaymon payg'ambarga, Sulaymon alayhissalomga, siz qushlarni tilini bilasiz, man ham biladigan bo'lay, man ham biladigan bo'lay. Bo'pti, chidaysanmi? Chidayman, bo'pti. Duo qildilar, qushlarni gapiradiganini o'rganib oldi. Hovlisida yotsa ikkita qush gapirayotganmish. Ertaga qo'ylari harom bo'lib qoladi buni. Bir balo kelyapti qo'ylariga dedi. Obora hamma qo'yni kechqurun sotib yubordi. Ha, o'rganib olganim yaxshi bo'ldi. Bir ikki kundan ketdi, qo'ylarga bo'ladigan balo endi moliga kelyapti. Sigir, otlariga. Ye, ular o'lib ketsa nima bo'ladi dedi, ularni ham borib sotib yubordi. Xursand yotuvdi. 3-4 kundan keyin hali qush aytdi, moliga, qo'ylariga kelgan baloni bu ustalik qildi-yu, endi ertaga o'zi o'ladi, balo o'ziga keladi deganda shuni eshitiboq yuragi yorilib bo'ldi.